Aslida man bunaqangi videolarni qilib chiqmasdim, lekin gapirmasa bo'lmaydigan holat bo'lib qo'yibdi. Usta akalarimizni qadri pasayib ketayotgan ekan. Kechagina ishxonada ish qilib tursam, bitta Malibuda akamiz keldilarda, qo'poldan qo'pol muomala qildilar. Kibrotdan tushgulari kelmadi. Как minib turgan mashinalari Malibu emas, yer samolyotida. Mashina musulmon kishini hayotida A nuqtadan B nuqtaga eltuvchi narsa bo'lishligi kerak. Bir kishini kamsitishlik uchun yoki bo'lmasa haqorat qilishlik uchun emas. Bu рабочий kiyimda biz turibmizda, способный insonmiz, u akamiz o'zlarini oligarx deb hisoblayaptilar. Siz рабочий kiyimda ko'rib mensimayotgan ustangiz qayerdan biladi, ishdan keyin sizdan zo'r holatda yuradi, kibr qiladigan akalar. Lekin yangi kiyim kiyib olib klient oldida turilmaydi. Sababi bizni ishimiz qora ish bo'lganligi uchun рабочий kiyimda turamiz. Buni iloji yo'q. Ha, siz 25 ming dollarga Malibu olib minayotgan bo'lsangiz, рабочий kiyimda ustachilik qilib 200 ming dollar pulni оборот ga tikib qo'ygan bo'lishligi mumkin emasmi? Bu hunarni o'rganishlik uchun, shu ishni qilishlik uchun 10 yil, 15 yillab mehnat qilib hunar o'rgangan insonlar borda. Bularni mehnatini qadrlash kerak. Oldiga kelib kamsitishlik kerak emas. Kamsitishlikka keladigan bo'lsak, adashmasam, avtomobil yo'nalishi hozirgi kunda O'zbekistonda eng premium klassdagi ishlardan bittasi hisoblanadi. Aynan mashina yo'nalishi emas, akalar, fikringlarni kommentariyada yozib qoldiringlar. Любой ish qilishingdan qat'iy nazar bitta klient oldingizga kelib muomala qiladigan bo'lsa, chiroyli ishini bajarib berasizlarmi yoki qo'poldan qo'pol muomala sizlarga ham yoqqan bo'larmidi? Kommentariyada fikrlarni yozib qoldiringlar.